Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimiz a'zolari. Mana bizni 8 may holatida bugun ishimiz tugatdik. Xudo xohlasa, kanalimizda yangi bo'lganlar obuna tugmachasini bitta bosib qo'ysalaringiz, bizni ishimizga erta ko'proq odam ko'rishiga yordam bergan bo'lardingiz. Bitta laykchani ham bosib qo'ysangiz, tayyor blok bor, mana 2000 ta qurilgan tayyori bor. 2000 ta bo'lmasa ham 1500 ta chiqadi. Ha, nariyoqda bor. Mana yerda bor, bu qo'yil, mana bugun quyilgan bular. Bugun quyilgan. Manaqa singanlar qolipdan olay turib gartak-gartak burchaklar sinib qoladi. Bitta laykni bosib, bu kanalimizni rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shib qo'ying. Cho'tga bo'lib ketadi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Sifatiga javob, sifatli penobloklar. Sifatiga garantiya beramiz. Mana ovoziga qarang. Ovozi dahshat. Burchaklari ham mana zakonni. Mana qo'ldan kelgancha sifatli qilib qo'yishga harakat qilamiz. Buni 2 kishi qo'yamiz. 2 kishi o'zimni qo'limdan chiqadi hammasi. U begonaga pul berib ya begona ishlamaydi. O'zim ishlayman hammasida. Olib borib berishda ham o'zim olib borib beraman. Quyishda ham o'zim quyaman, hamma narsasini o'zim qilaman. Birovga pul berib, bir sementini kam qo'shib, penasini kam qo'shib, ya gipsni 38 kilo qiling, 37 kilo qiling demayman. 40 kilo chesta gips qo'shaman. 3 dona gips chiqaraman men, blok chiqaraman. 40 kilodan. Odamlar 37 kilodan 3,5 ta 4 ta chiqaryapti. Men 40 kilodan to'shni 3 ta chiqaraman. O'zim quyaman, o'zim mehnat qilaman hamma narsaga. O'zim ortaman, o'zim chiqaraman, hamma narsasini o'zim qilaman mehnatini. Mollarim sevib qoldi o'zi 4-5 kun bo'lib qoldi quyilganiga. Hech shunaqa gaplarda, buni mehnati ham oson emas. Hamma narsani o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Buni qilmasam Rossiya qozoqqa ketishim kerak ishlashga. Ishqib tirikchilikdagi xullas. Kimga penoblok kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz. Sifatli javob, sifatiga javob. Hamma narsasini o'zim qilaman. 4 ta odamni qo'yib, ular xohlaganday quyib rasvo qilib tashlamaydi. Ya ekonom qilmayman. Odamlarga pul berishim kerak deb ekonom degan narsa yo'q. Hamma narsasini o'zim qo'shaman. Bemalol o'ylanmay telefon qilaverish kerak.